Azizbek polvon, Ruslan polvon ulardan qarsak bormi? Qarsak, olqishlar. Farhod polvon, Azizbek polvon. Sizlarga. Keldi yuqoriga Azizbek polvon, mahkam Abduroq Buloq. Farhod polvon o'g'li. Ruslan polvonnikilar kelyapti yuqoriga. O'tga desin, o'tga desin, o'tga desin, Azizbek o'tga desin. Qaytarib, Azizbek qaytarib. Azizbek polvon mahkam bu, mahkam bu, Azizbek tashqaridasan. Mikrofon tinglab turar, kirdi ichkariga. Tashla! Halol, lomon bo'lsin, navbatdagi marra bolish 12-marra gilam 1 million. Qaytish to'y. Qahramon Jizzax qahramondan Dilmurod hoji akamizning olmos nomlari bilan Azizbek polvon omon bo'lsin. Azizbek polvon, Ruslan polvonlardan qarsak bormi? Qarsak, olqishlar. Farhod polvon, Azizbek polvon. Jizzax qahramon. Dilmurod hoji akamizning olmos nomlari bilan Dilmurod hoji akamizning olmosi bilan Ruslan polvon dukalari omon bo'lsin. To'ychi qassob o'g'illari Dilmurod hoji akamizning olmosi bilan Azizbek polvon, Ruslan polvon, Ruslan polvonlar dukasi, Otabek akasi omon bo'lsin.